Men xalifa bo'lishdan bosh tortaman. Boshqa insonni o'zlaringiz uchun xalifa qilib saylanglar deb aytdilar. Men hayotimni Alloh yo'lida vaqf qildim. Men bor joyda bu taqinchoqlar bo'lmaydi dedilar. Umar ibn Abdulaziz xalifa bo'la turib, qo'l ostilarida katta mulk jamlagan bo'lsa ham, hayotlarini o'ta zohidlik bilan o'tkazdilar. Faqir muhtojlar bor bo'lsa kelib ehtiyojlarini olsinlar deb aytardilar. Qiyomat kuni butun ummati Muhammad sizning husumatchingiz bo'lsa qanday qilasiz? Bunga yaxshilab quloq solinglar, o'zgalarga yetkazinglar. Ba'zida eshitganlar ko'proq tushunadi. Zulm sabab do'zaxga ravona bo'lishdan ehtiyot bo'l. Oxirat zikridan qolding g'aflatda. Oyat mo'jizalar eslatdi mudom. Aslida bizlar ham taqvo asosida odamlarga baho berishimiz kerak. Agar birortasiga zulm qilsam, yoqamdan ushlab, "Ey Umar, Allohdan qo'rq" deb aytdim. Seni g'azabing Alloh uchun emasmi? Ey o'g'lim, ularga aytib qo'y, agar men Robbimga osiy bo'lsam, buyuk qiyomat kunida bo'ladigan azobdan qo'rqaman. Buyuk qiyomat kunida bo'ladigan azobdan qo'rqaman. كانت خلافته 30 شهرا. Umar ibn Abdulazizning xalifalik davri 30 oy davom etdi. Lekin bu oy 30 asrdan yaxshiroq bo'ldi. Umar ibn Abdulaziz xalifalik davrlarida dunyo noz-u ne'matlarga qaramadilar, balki hayotlarining hammasini olamlar Robbisi Alloh uchun vaqf qildilar. Alloh taolo u kishining 2 yildan ko'proq xalifalik davrini juda barakali qildi. U kishiga bay'at berilib, xalifa bo'lib saylanganlarida xutba qilish uchun minbarga yo'l oldilar. Minbar tomon yurayotib, bir necha bor qoqilib ketdilar. Chunki u kishiga yuklatilgan mas'uliyat juda buyuk edi. Minbarga ko'tarilib, o'zim xohlamasam ham xalifa qilib saylandim. Men xalifa bo'lishdan bosh tortaman. Boshqa insonni o'zlaringiz uchun xalifa qilib saylanglar deb aytdilar. Odamlar shu zahoti yig'i aralash bir ovoz bilan biz faqat sizni tanlaymiz va sizni xalifa bo'lishingizga rozimiz deb aytishdi. Umar ibn Abdulaziz ko'zlaridan yosh oqib, Allohul musta'an dedilar. So'ngra minbarda turib xutba qildilar. Sizlarni Allohdan taqvo qilishingizga vasiyat qilaman. Albatta Allohdan taqvo qilish barcha yaxshiliklar kalitidir. Kim Allohga itoat qilsa, unga itoat qilinadi. Kim Allohga osiy bo'lsa, unga itoat qilinmaydi. Madomiki Allohga itoat qilayotgan ekanman, menga itoat qilinglar. Agar Allohga osiy bo'lsam, menga itoat qilinmaydi deb xutbalarini tugatdilar va yig'lab minbardan tushib ketdilar. Keyin oldingi xalifalarda bo'lgani kabi u kishiga ham zotdor otlar ko'rsatildi va minib saroyga borishlari uchun xohlaganingizni tanlab oling deb aytildi. U kishi men musulmonlardan oddiy bir insonman va ular kabi bo'laman deb zotdor otda yurishdan bosh tortdilar. So'ngra saroyni tark etib, o'zlarining kamtarona uylariga qaytdilar. Umar ibn Abdulaziz barchaga shunday ibrat ko'rsatdilarki, kim Alloh uchun kamtarona hayot kechirsa, Allohning martabasini oliy qilib qo'yadi. Uylarga kelib, g'amgin holda o'tirdilar. Mas'uliyatning og'irligi u kishini qattiq qayg'uga solgan edi. Ayollari Fatimani chaqirib, Fatima avvalgi xalifalarning singlisi, xalifaning qizi, shunday bo'lsa ham ibodatgo'y, zohida ayol edilar. Umar rahimahulloh Fatimaga, men hayotimni Alloh yo'lida vaqf qildim. Qolgan hayotimning hammasini Alloh yo'lida bo'ladi. Agar shu holatda men bilan qolishni xohlasang, marhabo. Bo'lmasa, uyingga ketaver deb aytdilar. Va yana taqib yurgan bu taqinchoqlaringni otang qayerdan olganini bilasan. Taqinchoqlaringni hammasini Baytul molga qaytargin. Men bor joyda bu taqinchoqlar bo'lmaydi dedilar. Bu gaplarni eshitgan Fatima, aslida Fatima ham dunyo zibu zinatlariga ko'ngil qo'ymagan, faqat Allohning roziligini maqsad qilgan zohida ayollardan edilar. Umar rahimahullohga javob berib, barcha taqinchoqlarni bugunoq Baytul molga qaytaraman. Sizning hayotingiz bu meni ham hayotim. Iymon keltirib taqvo qilgan zotlar uchun oxirat yaxshiroqdir va abadiy jannat bordir. Birga bo'lishga rozi ekanliklarini aytdilar. So'ngra Umar ibn Abdulaziz jamiyatni isloh qilib, ummatni Allohning toatida boshlash uchun jiddiy jahd qilishni boshladilar. Aytgan so'zlari doim qilayotgan ishlariga muvofiq bo'lar edi. Hech ham o'zlarining gaplariga o'zlari muxolif ish qilmasdilar. Ertayu kech Allohga yuzlanishdan biror narsa u kishini mashg'ul qilmadi. Tuni bilan Allohga yuzlanib xushu bilan ibodat qilardilar. Kunduzi esa adolatli hukm, infoq, ehson va haqqa da'vat qilish bilan mashg'ul bo'ldilar. Ey aka-ukalar, bizning kecha va kunduzlarimiz qanday o'tyapti? Bir o'ylab ko'ringlar. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un.
Allohim o'zing holatimizni isloh qilgin. Umar ibn Abdulaziz yer yuzini adolatga to'ldirdilar. Ha, u kishidan oldin zulm, zo'ravonlik ko'paygan edi. Umar ibn Abdulaziz xalifa bo'la turib, qo'l ostilarida katta mulk jamlagan bo'lsa ham, hayotlarini o'ta zohidlik bilan o'tkazdilar. O'zlaridan keyin keladigan amir hokimlarga juda mashaqqatli namuna ko'rsatib ketdilar. Umar ibn Abdulaziz Allohga qasamki, muhtoj, beva bechoralarni birortasini esdan chiqarmadilar. Har namozdan keyin mas'ul insonlar, faqir muhtojlar bor bo'lsa kelib ehtiyojlarini olsinlar deb aytardilar. Go'yoki u kishining qo'lida o'z jonidan boshqa hech narsa qolmagan bo'lsa, mana shu jonni ham muhtojlarga berib yuborgudek bo'lardilar. Alloh taolo u kishiga taqvoni, Allohdan haqiqiy qo'rqishni nasib qilgan edi. Kimga Allohdan haqiqiy qo'rqish nasib qilgan bo'lsa, u juda katta ne'matga ega bo'libdi. Allohdan doim haqiqiy taqvo qilgan insonni Alloh taolo ko'p yaxshiliklarga muvaffaq qiladi. Alloh taolo aytganidek, Allohdan taqvo qilinglar va Alloh sizlarga yaxshiliklarni ta'lim berur. Alloh taolo Umar rahimahullohni ana shunday ko'p yaxshiliklarga yo'llab qo'ydiki, uni tavsiflashga til ojiz. U kishining Allohga bo'lgan ixlosi beqiyos edi. G'am tashvishlari faqat qiyomat kuni omonlikda bo'lish edi. Bola chaqa ham, mol dunyo ham manfaat bera olmaydigan qiyomat kunidagi uqubatlardan salomat qolishni o'ylab hayot kechirdilar. Hadis quddisida Alloh taolo aytgan: "Izzatim va buyukligimga qasamki, bir bandamda ikki qo'rquvni jamlamayman va ikki xotirjamlikni ham jamlamayman. Kim hayoti davomida oxiratdagi azob uqubatidan xotirjam bo'lsa, men uni qiyomat kuni qattiq qo'rquvga solaman. Kim dunyoda mendan taqvo qilib, azob uqubatimdan qo'rqib yashasa, qiyomatda uni xotirjam qilaman." Bir kuni Umar ibn Abdulaziz huzurlarga obid insonlardan biri Ka'bul Qurzi kiradilar. Umar rahimahulloh ozib ketgan, yuzlarida faqat g'am tashvish, go'yo barcha tog'lar u kishining ustiga yuklab qo'yilgandek. Bu holatni ko'rib Ka'b: "Ey Umar, nega bunchalik o'zgarib ketding? Qanday qayg'u seni bu holatga soldi? Sen Quraysh yigitlarining eng navqironi eding. Yeb ichishing ham yaxshi edi. Yaxshi kiyimlar kiyib, yengil hayotda yashar eding. Agar seni boshqa biror joyda uchratganimda tanimagan bo'lar edim" dedilar. Ka'bning bu gapiga Umar yig'lab javob berdilar: "Agar men vafot etib, yuz ko'rinishim butunlay o'zgarib ketgan holatimni ko'rib, so'ngra mana bu, ya'ni xalifa bo'lib g'am tashvish sabab o'zgargan holimni ko'rganingda ham ko'proq mana shu holimdan ajablangan bo'lar eding." Bu javobni eshitib Ka'bul Qursi yig'ladilar. U kishiga qo'shilib Umar ibn Abdulaziz ham va barcha majlisdagilar ham yig'ladilar. Umar rahimahulloh faqat bitta tashvish bilan yashadilar. U kishida faqat oxirat g'ami bor edi. Alloh u kishidan rozi bo'lsin va o'z rahmatiga olsin. U kishining yakkayu yagona g'am tashvishi Allohning huzuriga salomat iymon bilan borish, Allohning haqqini mukammal ado etib, so'ngra barcha musulmonlarning haq-huquqlarini ado etib, Allohning huzuriga salomat iymon bilan yorug' yuz bilan borishni o'ylardilar. U kishi Allohning oddiy bir bandasi ekanliklarini hech unutmadilar. O'z darajalarini, imkoniyatlarini to'g'ri baholadilar va maqsadlarini aniq bilardilar va u kishi aytardilar: "O'zini oddiy banda ekanini bilgan va o'z darajasi va imkoniyatlarini to'g'ri baholagan insonni Alloh rahm qilsin." U kishining davrida munofiqlarning, maddoh shoirlarning, yomonlikni targ'ib qiluvchi kimsalarning bozori kasod bo'ldi. Kambag'al, beva bechoralarning esa oshig'i olchi bo'ldi. Umar rahimahulloh huzurlariga bir shoir kiradi va u kishini maqtab she'r aytadi. Umar bu shoirning aytayotgan she'riga umuman e'tibor qilmaydilar va Baytul Moldan biror narsa ham bermaydilar. Shoir tashqariga chiqqandan keyin shunday deydi: "Bu odam, ya'ni Umar ibn Abdulaziz, Baytul Moldan shoirlarga berishni bekor qilib, endi Baytul Moldan faqat kambag'al bechoralarga berilar ekan. Uning huzurida shaytonning hiylalari bilan biror narsa undirishning imkoni yo'q." Umar ibn Abdulaziz o'zining atrofida solih, taqvodor, zohid insonlarni jamladilar va ularga doim aytardilar: "Agar biror xato qilsam, darhol aytinglar. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatlariga bosh qilindim. Menga yordam beringlar." Mutarrif ibn Abdulloh rahimahulloh Umar ibn Abdulazizga xat yozib shunday nasihat qildilar: "Ey mu'minlarning amiri, agar tili birro bir husumatchingiz bo'lsa, qozining huzurida unga mag'lub bo'lasiz. Bunday husumatchilar 2 ta, 3 ta bo'lsa-chi, qiyomat kuni butun ummati Muhammad sizning husumatchingiz bo'lsa qanday qilasiz? Muhammad sallallohu alayhi va sallamga Allohning salovati va salomi bo'lsin." Umar rahimahulloh solih insonlardan 7 kishini chaqirib, "Agar sizlar 3 ta shartga rozi bo'lsangiz, har kuni xuftondan keyin birga suhbat qilamiz" deydilar. Bu shartlarni eshitinglar. Qani endi biz ham yig'ilishlarimizda shu shartlarni qo'ysak. Bunga yaxshilab quloq solinglar, o'zgalarga yetkazinglar. Ba'zida eshitganlar ko'proq tushunadi. Umar rahimahulloh aytadilar: "Birinchi shart, hech kimni g'iybat qilmaysizlar. Majlisda birovni ayblamaysizlar.
Ikkinchi shart, dunyo haqida gaplashmaysizlar. Uchinchi, meni huzurimda hech qachon hazil qilmaysizlar. Ular xuftondan keyin jamlanishar va faqat o'lim haqida, o'limdan keyin bo'ladigan holatlar haqida suhbat qilishar edi. So'ngra go'yoki janozadan qaytgan insondek majlisdan tarqalishar edi. Umar ibn Abdulaziz xalifa bo'lganlaridan keyin u kishiga qattiq nasihat qilib, Abdulloh ibn Umarning farzandlari Salim shunday maktub yubordi: "Ey mu'minlarning amiri, sendan oldin ham bir qancha xalifalar bo'ldi. Ularning hammasi bu dunyoni tark etdi. Ularga bir nazar sol. Ko'zlari faqat qimmatbaho narsalarga nazar solardi. U ko'zlarga nima bo'ldi? Hozir u ko'zlar qanday holatda? Qorinlarga faqat tansiq taomlar kirar edi. U qorinlarga nima bo'ldi? Endi u qorinlarga nima kiryapti? Faqat adolat qilganlar najot topadigan kunda najot topolmay do'zaxga ravona bo'lishdan ehtiyot bo'l. Zulm sabab do'zaxga ravona bo'lishdan ehtiyot bo'l." Umar rahimahulloh bu maktubni o'qib, uzoq vaqt yig'ladilar va Allohga duo qilib, "Allohim, faqat adolat qilganlar najot topadigan kunda meni jahannamga kiruvchilardan qilmagin" deb yig'lab ko'p duo qildilar. U kishi ummatning tashvishi bilan yashadilar. Allohdan haqiqiy taqvo qilib, dunyo zibu ziynatlariga umuman qaramadilar. U kishini oxirat tashvishidan biror narsa chalg'itmadi. Fikr qarashlari butunlay o'zgacha edi. Boshqa odamlar kabi dunyo g'am tashvishida bo'lmadilar. Odamlar bilan birga haj qilganlarida Arafa kuni quyosh botgandan keyin odamlar Muzdalifa tomon shoshildilar. Umar rahimahulloh shoshmasdan Allohga duo qilib xotirjam yurar va tuya otlari o'zib ketganlar yaxshilikka erta boruvchi insonlar emas. Bugun barcha gunoh mag'firat qilingan insonlar haqiqiy yaxshilikka yetishganlardir deb aytardilar. U kishining Allohdan qo'rqishlari beqiyos edi. Qiyomat haqida oyatlarni eslaganlardan badallari titroq bosardi. Bir kun uxlashdan oldin badanlarini qattiq titroq bosdi. Ayollari Fatima, "Sizga nima bo'ldi?" deb so'radilar. Umar rahimahulloh, "Mana bu oyat yodimga tushgan edi. Bir guruh jannatda va bir guruh do'zaxda. Ushbu oyat meni qattiq qo'rquvga soldi va o'zing ko'rib turgan holatga tushib qoldim" deb javob berdilar. Biz o'zimizning holatimizga bir qaraylik. Qur'onni eshitganda holatimiz qanday bo'lyapti? Qiyomat haqidagi oyatlar bizga ta'sir qilyaptimi? Oxirat zikridan qoldik g'aflatda. Oyat mo'jizalar eslatdi mudom. Bu eslatmalar qilganda xitob, baland qoyalar ham yig'lardi shu on. Umar rahimahulloh huzurida hurmatga sazovor bo'ladigan insonlar faqat taqvodor insonlar edi. Aslida bizlar ham taqvo asosida odamlarga baho berishimiz kerak. Alloh taolo aytgan: "Allohning huzurida hurmatga sazovoringiz eng taqvodoringizdir." Umar ibn Abdulaziz aytardilar: "Allohga qasamki, agar bir taqvodor insonni ko'rsam, uning o'rnida bo'lib qolishni orzu qilaman." Umar rahimahulloh bir kuni o'zlari ozod qilgan qul Muzahimni chaqirib aytadilar: "Ey Muzahim, hech kim ko'rmaydigan joylarga borib zuha namozini o'qiyotganingni ko'rdim. Allohdan boshqa hech kim ko'rmasin degansan-da. Bu ishingni ko'rib, seni Alloh uchun yaxshi ko'rdim. Senga bir iltimosim bor, menga yordamchi bo'l. Agar birortasiga zulm qilsam, yoqamdan ushlab, ey Umar, Allohdan qo'rq deb aytgin. Agar birortasiga zulm qilsam, yoqamdan ushlab, ey Umar, Allohdan qo'rq deb aytgin. Hozir qanday? Agar Allohdan qo'rq deb aytilsa, kibra havo qilib tug'yonlar yanada ziyoda bo'ladi." Umar ibn Abdulaziz biroz zulm sodir bo'lishiga hech ham chidab tura olmas edilar. Xalifa bo'lganlaridan keyin hokimlarning biri u kishining huzurlariga kirib, bay'at berish uchun qo'lini cho'zdi. Umar rahimahulloh qo'llarini tortdilar. Ana u hokim: "Ey mu'minlarning amiri, nima uchun bay'atimni qabul qilmayapsiz?" dedi. Umar rahimahulloh unga: "Mendan uzoq bo'l. Farzandingga bir odam ozgina aziyat bergan ekan, sen uni 70 darra urdiribsan. Sen odamlarni Alloh g'azab qiladigan ishlarni qilganlari uchun emas, balki o'zingni g'azablantirganlari uchun jazolayapsanmi? Seni g'azabing Alloh uchun emasmi? Allohga qasamki, bugundan keyin biror joyga boshliq bo'lmaysan" deb u hokimni ishdan bo'shatgan edilar. Xalifalarning avlodi bo'lgan Bani Umayya Baytul Moldan mukofot pullari olishar edi. Umar ibn Abdulaziz ularga beriladigan mukofot pullarini bekor qildilar. Ular bundan norozi bo'lganlarida o'g'illari Abdul Malikni ularning huzuriga yuborib: "Ey o'g'lim, ularga aytib qo'y, agar men Robbimga osiy bo'lsam, buyuk qiyomat kunida bo'ladigan azobdan qo'rqaman. Ey o'g'lim, ularga aytib qo'y, agar men Robbimga osiy bo'lsam, buyuk qiyomat kunida bo'ladigan azobdan qo'rqaman." Bu gapni Umar rahimahulloh o'zlari uchun o'zgarmas qoida qilib olgan edilar. Qani endi bizlar ham mana shu qoida bilan yashasak, Robbimga osiy bo'lsam, buyuk qiyomat kunida bo'ladigan azobdan qo'rqaman.